Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Farg'ona bozorida ko'rdilar narxlarni. Bugun Qo'qon bozoridan ham ko'rsatib o'taman. Ishtoba qaysi bozorda narxlar arzon. Mer so'raganlarimizga, Sprinter so'raganlarimizga, Bortli, Tentli, qo'shbaloq hammasidan bor. Qaysi biri yoqsa o'shanga o'shandan ko'rishlari mumkin. Barter variant hammasidan bor, albatta. Ko'rishlari mumkin. Ha, mana bu yoqda egalari ham bor mana. Yo'g'i, xo'roz bo'lsa bo'ldi aka. Ramazon oyi uchun sof savdoda juda ham katta skidka. Endi skidka nimaga degan insonlar uchun hozir tushuntirib o'taman. Minoxidil mahsulotlari 5, 10, 15, 16%gacha bor, rezultat juda ham zo'r bo'lyapti. Semirtirish uchun samyuvanlar va jenshin mahsulotlarigacha bor, bemalol murojaat qilishingiz mumkin, tabiiy mahsulotlar. Meda qurtidan 100% xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, Bendax mahsulotlari Misrda ishlab chiqilgan, rezultat juda ham zo'r bo'lyapti. Bir kursini olib xarid qilasiz, 40 kunda meda qurtini 100%ga to'kib beradi. Prostatadan, pochka shamollashlardan xalos bo'lmoqchi bo'lgan insonlar uchun Arabiski Med kompaniyasi ishlab chiqilgan, rezultat juda ham zo'r bo'lyapti. Alhadiy mahsulotlari Qozog'istonniki, rezultati chotki, original Alhadaya, Omega mahsulotlari bor, rezultati juda ham zo'r. Sizga ozdirish mahsulotlari, ozdirish 7 kg'dan 25 kg'gacha ozdirib beradi. Sport vitaminlari, protein, gener, aminokislotalar, bularning barchasi skidkaga tushgan. Dostavkalarimiz bepulli. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlaridagi do'konlarimizga tashrif buyuring, skidkalarimizga ega bo'ling va addushi podarkamizga ega bo'ling. Salomat bo'ling. 89 mer so'raganlarimizga mana 602 bu uzuni ham ekan, aka. Uzuni 602. Salar aka. Qulflar nima? Hop, rol gider ekan? Gidral ekan. Motor asqoti yo'q aka? Yo'q. Motor asqoti yo'q. 208 da ekan, balonlari yaxshi ekan. Balonlari yangi diskka balon, Sprinter diskka balon. Sprinter diskka balon. Qulflar qo'ygansizmi? Risol qo'shtirilgan o'zi. Risollar tayyor. Ha, hamma yo'q kalit ekan mana. Kal yo'q. Ha, nima tashiyansiz aka bunga? Bunda kraska tashiyamiz, aka, traver deymiz. Traver tashiysiz. Kraska, kraska o'zlaringiz, ha? Bo'ldi, o'zlaringiz shuna ish qilasizlar? Ha. Yo, do'kon bormi? Ha, o'zlaringiz chiqarasizlar. Qonotlarni ham tagini qo'shlaymiz kerak ekan. Chixollar qilingan chiroyli qilib. Yerpastda kalonkalari, magnitofonlari. Hamma yo'q bor. Nechta tonna bo'lsa senda aka bunga? 3 tonna oshiq. Yuklaysiz. Shuni og'irib ketam kraska. 3 tonnadan ortiq yukgacha bemalol ko'tarar ekan akalar. Akamiz bosgan ekan. Rasxot yo'q. Motor, korobka, xadoylar yaxshi. Yog'liq salar ekan-da. Nechta rasxot? Salarga 8 ta. 8 ta rasxot qiladi. Telefon nomeringiz? 95'lik 850 850 40 40 40 rakamına çıkış uğradı. Qayerdagi bu? 3 köprü. 3 köprü Kenagas aka mana. Pul topaman deganlar uchun akalar mana uje olib chiqilyapti. Uje metan yo'qligi hisobiga ko'pchilik olib chiqilmayapti burda. Faqat salarga chiqyapti. Mana qarang endi mashina juda ham ko'p. 2000-yil akalar arzon gazel so'ragan akalarimiz bo'lsa mana haqiqiy pul topar. Gazel qo'shbalonli teng bo'lib, bortlari konteynerdan yasalgan. Bemalol yuk tutasha olasizlar. Gazel. Uzunligi qancha aka bortini? 380, ha? 380 bort uzunligi mana. Ko'ra olasizlar akalar. Minarmon akalarimiz bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. Motor 20 tur 10 metani bor. Pul zararlik uchun sotyapman deyapti. To'g'rimi aka? Hech qanaqa rasxot qilmaydi olgandan keyin. Yo qiladimi? Rasxot yo'q mashinani. Ramalari butun, ha? Metani bor 3ta, 6ta metan, 3ta metani bor ekan. Mana balon. Yaxshi balon. Endi so'raymiz, nechta tonnaga moslangan ekan bu? Bu Gulistonmi? Nomer Generalnidasi siz bilan bitta turadi, ha? Bo'ldi. Ekamiz generalnida minadi ekan. Dokumenti o'zi bilan bitta turadi. Mana. 3ta metanda qancha yuradi aka bu? 250 yuradi. Eligi kiramaga terilgan. Bu endi noldan terilib chiqamiz shunday aka. Qancha so'rayapsiz buni aka?
5,5 ming dollardan tushib beramiz. Kami bor. Bozor qancha qildi? Hozir savdo yo'q. Savdo yo'q. Naqd pulga qanchaga berib yuborasiz aka? Aytvoring aka. Sizdan bemandim. 5 mingga beramiz. 5 ming bo'lsa berib yuborasiz. Tayyor metani bor akalar. 3 tonnalar, nechta tonnalar? 5 tonnagacha yuk olamiz. 5 tonnagacha yuk yuklagansiz o'zingizda. Telefon nomeringiz? 91lik. 91lik 688. 688 87. 87 85. 85 raqamlariga qo'ng'iroq qilasiz aka mana. Qayerdiki? Hozir Rishtondik. 90-yilda ishlab chiqarilgan Mercedes. Akalar mana yana bitta g'urzovoy, bortlisidan. 207 da albatta. Motor qanaqa ekan buni? 601. Metani bor. Ruli gidraligi. Shaklar yaxshi o'xshayapti-ku. O'zingiz minib yurganmi aka? Dehqonchilik. Pulligi bo'lgan. Chexollar bor, rabochi bo'lsa ham. Radiosi bor, eshitib ketaveradi aka, bemalol. Konteyner bord. Bo'ldi, bo'ldi aka. Xo'p, xo'p, xo'p. Risol qo'shtiribsiz, raza aka. Nech tonnaga moslagansiz buni? 4 tonnalar. Ko'taramimi? Ko'taradi. 4 tonna ya? Balonlar yangi. Risollar ko'taraveradi, balonlar ko'taraveradi. Balon ko'taradi, ha? Bo'ldi, balon ko'taradi gana kelar. Oy! Mana tepadan ko'rsatamiz holat. Qani aka? Bu o'tib kelarmiz. Qorani o'rasi. Bo'ldi aka. Narx 7,5. Kami bor. Bozor qancha qildi aka? 6,5 qildi, bermadingiz. 6,5 ga qo'shib sotiladi. Motor yaxshi mag'rizga. Rasxod qilmaydimi? Yo'q. Xo'p, 6,5 ga qo'shsalaring mana akalar, tayyor. Mers g'urzavoy. Sizlarni sotiladi bu ham. Telefon nomer bormi? Aha. 93lik 174 13 74 raqamiga qo'ng'iroq qilsa. Qayerdagi mashina aka? Buvayda Bashqir. Buvayda Bashqir. Siraz nomini o'tkazib beramiz. Minib ko'raveradi. Minib ko'raveradi. Kim pulni sanaveradi? Mashina o'zingiz nomingizda. Bo'lardi, hoja aka, telefon qilsa kelishib olasiz. 94-yilda ishlab chiqarilgan mana yana bitta Mers so'ragan aka-larimizga furgonlisidan aka-lar mana. Qo'linglari bo'lgan aka-lar mana. Telefon, kolonka, magnitofon tayyor qilib qo'yilgan ekan bu ham puligacha mana aka-lar. 208 motor. Qanaqa motor aka? Motor qanaqa? 601. Rol gidrar aka. Metani bor. Nechta metan aka? 200. Mana holat akalar. Bu yo'qlar ham ochilsa kerak menimcha. Tagida metani bor akalar. Ha, ichida ham bormi? Ichida ham bor ekan haqiqatdan. Holati. Qancha endi aka bu? 8,5. Kami bor. Nech pul qilishdi aka buni? 7,5 narx qilishdi. Bergangiz yo'q. 7,5 ga qo'shib sotiladi. Bu birinchi bozormi? Ha, endi keldi. Birinchi bozor endi keldi. Telefon nomeringiz? 50lik. 50lik qanaqa? Ha, unaqa domashniymi? Yangi yuniti. Yangimi? 50lik kodi bilan 501 20 10 raqamiga. 02. Ha, 20 02 raqamiga mana qo'ng'iroq qilasizlar akalar. Bu Yusel bo'lami shu? 100 ga kelib 50lik desam domashniymi ekan mana. Yubka mo'ljallangan, tayyor. Pul topadi ham mashina. Balon rasxod qilmaydi, motor rasxod yo'q. Zadimuslar yaxshi aka, bo'ldi. Mana 90-yillarda A sinfda o'qiganlar uchun aka mana. I bama bu aka. Ha, bo'pti, B sinfda ekan. 308D ekan, D ekan aka bu. D sinfda ekan aka. Xo'p. Biz V'da o'qiganmiz lekin aka. Metani bor ekan mana. Ko'pchilik ekan. Ko'pchilik.
Motor salarga da amaka? Yo'q, gaz. Gazmi? Ye qarang. Ha, gaz. Ko'rib-ko'rib turib gazni aytib o'tib ketyapman. Balonlar yangi. A buni tayinlagansiz da pondi aka, noldan qilib, ha? Uzunligi qancha buni? 370. 370 metani bor. Ikkita u yoqda, bu yoqda. 65 tarik. Ha, resurs qo'shtirib qo'ygansiz. Tayyor. Nech tonnaga? 3 tonnaga. Konteyner bord, konteyner pol akalar. Chixoli yangi mana. 3 kishilik tom qismlarigacha. Chiroyli qilib qo'yilgan. Olyapsizmi, olyapsizmi aka? Ha. Metani bor. Magnitofonlari bor, albatta mana. Ishlaydi. Hop. Shumkalargacha bo'lgan. Shumkasigacha bo'lgan eshigi. Mana zadimoslari yaxshi aka. O'ziniki zavod. Zadimos o'ziniki zavod shu mana. Tentga ruxsat bormi aka bunda? Tentga ham ruxsat olib qo'ygansiz. Tentga ham ruxsat olingan akalar. Meris so'ragan akalarimizga pul topaman deb yurgan akalarimiz bo'lsa, sezonlari kelyapti, uji bahor keldi. Xudo xolasa, tayyor mashina. Hamma yangi bo'lgan. Hamma yo'qi joyida. Rasxod qilmaydi. Pul kurish tibigacha yo'q qolmagan. Ha, o'zingiz bir boshdan ko'rib chiqqansiz hamma uni. Ha, nechta ekan aka? Mana. Qancha endi aka bu? 9000. 9000 dollar kami bor. Nech pul qilishdi aka bozor? Savdo bo'lgan yo'q. Lekin kelishtirib berasiz, ha? 9 dan tushib berasiz. Yetmay qolgan tushib berasiz. Telefon nomer 99. 99lik 646 14-11 raqamlariga qo'ng'iroq qilinadi. Bo'ldi. Nech tonna oladingiz aka bu? Bundan ham arzoni bormi? Arzoni ham bormi? Ha. Arzonrog'i. Buni yili necha? 8. Oldingizmi? Buni kestirib yuboraman. Ha, buni ham sotib yuborasiz aka, kilin chiqsa? Ha, farq yo'q. 207 da akalar, mana ko'ringlar. Xo'p, motor qanaqa buni aka? 601 Peregon qo'yibdi aka. 601. Uni vaqti butun mashina. Ko'ring. 601 akalar. Buni kestirib yuboraman. Endi kesib borta qo'ymoqchisiz-a? To'g'rimi? Borta qo'ymoqchisiz. 207 da. Xo'p. Salon ichkarisi rabochiy holatda akalar. Endi mehr kerak bu mashinaga. Bu oldin passajir bo'lganmi deyman aka? Passajir bo'lgan. Yoshligida. Salarkami? Ha, salarka. Salarka. Ochilmaydi ekan. Sog' bo'lasiz. Qancha so'rayapsiz aka buni? Yo'q, sotib olaman. Sotmaysizmi uni? 4000 kami. 4000 kami bor. Naq pulga qancha berib olasiz? Kelishaveramiz aka. O'zi 3000 oldim aka. Ustiga nom qo'yib bersa berib yuborasiz. 3000 ga olibdi akalar, ustiga nom qo'yib bersalaring sotiladi aka mana. Srochniy. Balonlar yaxshi ekan aka. Bitta metan qo'yib olar, bo'ldi. Shu holatda minaman deganlarga. Mana, telefon nomer aytib qo'ying bunga. Shu 99. 99lik. 646. 646. 14-11. 14-11. Bo'ldi aka, chiqishadi. Bitta ochib bitta. A, bega ekan bu. Yetamadan u, shuhrat ko'rgan, u ajibdan mashin baylab qo'yib kelgan. Xo'p. Doriyasini o'zingiz bilasiz. Yili necha edi aka buni? 94. Hurmatli obunachilar. Tayyor mana yana bitta akalar. Hech qanaqa rasxod qilmaydi xon. Mers. Bitta shofir zarur. Haqiqatan. Pollik chixollari ikki bozordan beri chiqyapti, ikki bozordan beri, lekin klient chiqmayapti akalar. Kelishi bo'lmayapti. Pulini kelishi bo'lmayapti. Variant ko'p chiqyapti. Naq pul bo'lsa arzonroq qilib beraman deyapti akamiz. Shunga bo'lgan polni mashina. Noldan terilgan bu ham. Sprinter mos, karobka sprinter. Sprinter mos. Karobka ham sprinter. Balonchi, balon ham sprinter. Sprinter. Mana ichkarilari. Endi nima toshishni o'ylab ko'rasizlar akalar buni olishdan oldin. Tiniq ekan lekin. Pollar ham konteyner mana. Tagi ham butun pollar. Tagi ham butun, ha? Qabiy qo'ran, ha? Motorlarga to'plasiz.
Çünkü bu işi hem galat yapılar da, jak etti yapılar. Rol gidirerek ya. Niç bile ki bu? Bolağa 8 gibi veririz. Nakbulge 8 gibi veririz. Bundan kamiye veririm. Bir zon kamiye yok. Bolağa. Telefon numara ki? 97. 97'lik? 339. 339. 23.45. 23.45 rakamı geç koruslayakalar. 8000 dolar bol işe gelir. Bol işe gelir. Bol da konur aklı işe gelir.